kishilar. Haqiqatan ham aka mana shunaqangi qo'shiqlarni eshitishdan qulog'imiz chiqib qolibdi. Yaqinda to'yda Hofiz qo'shiq aytayapti. Bu ne balo, na bo'ldi, na bo'ldi, na bo'ldi desa yonimdagi men turdim, nabi o'ldi deyaptimi deydi. Quloq chiqib qoldi deb shunaqa qo'shiqlarda. O'zi umuman keyingi paytlarda qo'shiqlarni eshitib, men o'ylanib qolyapman, shu yozgan shoir yoki uni aytayotgan Hofiz nima deyotganini o'zi tushunmayaptimi deyman o'rtoqlar. Haligi qo'shiq esingizda bo'lsa oldingi yil hit bo'ldi. Noz qilaman senga, o'zgaga nozim yo'q deydi. O'zini eriga noz qilaymish, qolganlarga pashalis deymish. Qaraydi qo'shiqlarni nimasini. Uni ham mayli qaysi kuni televizorda qo'yib eshitib o'tiribman, qani nima bo'lar ekan deb. Bir yigit qo'shiq aytyapti. Qo'shiq so'zini qarang. Men boshqani qilmayman havas, tushlarimga kirib tursang bas deydi-yi. Bola chaqa nima bo'ladi? Havas qilarimish deb bas emish. Men aytdim, shu qizlarimiz yo yigitlarni chalg'itayapti, bunga va'da berib, bunga tegib ketyaptimi deb, qizlarni qo'shiqqa quloq tutdim aka. Bir qiz qo'shiq aytibdi, boshimga bolishlar botdi, sen kelmading deyapti. Bittasi aytibdi, gap otishdan boshqasiga yaramaysan deyapti. Bittasi aytadi, payshanbadan keyin bahonangiz ko'p deydi. Yana bittasi tunmasdan aylanadi tegirmonni parragi, olamni buzay deydi, yorginamni hurragi deydi. Men qizlarda ayib yo'q. Bu payshanbadan keyin bahonasi ko'p bo'lsa buni kelib gup bitib uxlab hurraydi torsa kimga kerak bunaqangi hayot, to'g'rimi? Agar qizlar tegib ketsa ham to'g'ri qiladi dedim. Ya? Undan tashqari hozir mana reperlar moda bo'lyapti. Payshanba yu, chorshanba, juma, sevdim nima, sevmadim nima? Yarim o'richa qo'shiq aytadiganlar ham chiqyapti hozir. Pachimu xat yozmaysan, naverna sog'inmaysan. Sendan kelsa pesmo ko'nglim bo'ladi visna. Buraqa yigitlarda aka go'shangaga kirgizdan baraka topmaysiz. Bu yoqdan kirgizsangiz derazadan chiqib kalasini chiqarib baqiradi. Yordam ber, yordam ber deb. O'zi yetilmaydi. Ya'ni qo'shiq aytgandan keyin masalan aytmaysanmi? Men seni deyman Nargiz, boshqani demasman hargiz. To'ydan keyin tug'ib berasan 5 o'g'il 5 qiz, a? Gun bir qarqib aytmaysanmi? Ispotlab tashlamaysanmi keyin uylanib olib? Yigitlar mana shunaqa qo'shiq aytaversa, yaqin kunlarda qizlar qo'shiq aytib qolmasa deb qo'rqyapman. Masalan, sochlarim mayda mayda, aytinglar yorim qayda, bilib qo'ysin o'daydi, bahonasi o'tmaydi. Hayot o'tar huvullab, beshik o'tar huvullab, bir qarorga kelaylik, konkret ish qilaylik. Deba, sizdan bahsam bilan. Oyoq e'tibor berayotgan bo'lsangiz, sal surilibroq yuribman, ozgina lat yegan. Hali kelyapsam hassa bilan bir opa ko'rib qoldi. Ha, Ortiqjon, oyoqqa nima qildi dedi. Men aytdim, opa dedim, eringiz dedim, har kim ichsa dedim. Kechalari dedim, kelmay dedim, kelmay ham qo'yaversa dedim. Keyin bitta ikkita dedim, dedim, telefon ham qilib tursa dedim. Nima qilasiz dedim, o'ldiraman dedi. Men aytdim, rahmat meni xotinimga oyoqni sindirib qo'ya qoldi faqat dedim. Salomat bo'linglar. Chalsalaring chalinglar qarsaydi. Gap doktordan chiqdi. Eng qiyin doktor meni nazarimda bu psixolog bo'lsa kerak. Bittasi boribdi doktor debdi. U har kuni bitta tush ko'raman, jonga ham tegib ketdi. Nima bo'ladi tushingizga desam, bir 4-5 ta yigit Chilonzorgacha, mana shu Chorsudan bir aravani menga Chilonzorgacha tartirib boradi doktor. Yezilib ketdim har kuni. Shu tartirib boradi yuki bilan desa doktor aytdi, yo'l olsan. Bugun ham tushingizga kirib turib aravani itar desa, bugun mana navbatim emas. Doktorni navbatim mana ayt debdi. Yigit ketgan 4-5 kun o'tgandan keyin yarab tas ketdi. Doktor tushimda har kun 5ta qiz jonimga tegib ketdi doktor. Ezilib ketdim doktor. Sabab topdi. Ikkitasini men oldimga jo'natib yubor debdi. Doktor 3tasini jo'natay desa, ukam menga ham rahming kelsin. Chorsudan Chilonzorgacha arava itarishim kerak men ham hali deymiş. Kulgu boshlandi o'rtoqlar. Endi boy boshida Bekmurod akamning shogirdlari boshlab berdi. Jalilbek yo'ldoshi bir jum qo'shiq bilan. Endi bizning shogirdlar, umuman shogirdlar masalasida juda ko'p o'yladik. Shogirdlarni ikkiga bo'lamiz. Bir xil shogirdlar bor, bizga taqlid qiladi. Biz ularga qarshimiz, chunki bizning ikkinchi nusxamiz kerak emas. Ikkinchi turkum shogirdlarimiz bor. Ular bizdan nimanidir olib, o'zini nimasidir yaratmoqchi bo'ladi. Biz ana shunday shogirdlarni taklif qilishga qaror qildik. Endi juda ko'pchilik bo'lib ketdi bular. Konkurs bo'ldi o'zi ham. Uzoqda hamma narsada konkurs bo'lyapti, to'g'rimi opa? Go'zallar konkursi, konkurs deganday kirlarning konkursi bo'pti. Eng kir odam 2015.
bir kir odam chiqibdi da shunday shimini yechibdi da devorni mo'jmallab burgan ekan shim borib devorga shuni yopishib qolibdi shunday pastga tushgan ekan qarasa devor qop qora bo'lib qolgan emishda endi bundan kiri bo'lmasa kerak endi eng kiri shu ekan deb tursa ikkinchisi chiqib ketdi kulib u ham shunday shimini yechibdida burgan ekan devorga shim borib devorga shuni yopishibdida mana shuncha shpakirovkani tushirib yana boyagi joy qorayib qolibdi ya bunaqasi bo'lmasa kerak deb turgan ekan yana bir yigit o'tirgan ekan mumkinmi debdi chiqing degan ekan u ham chiqibdida shimini yechibdida mo'ljalni olib burgan ekan shim borib devorga shuni yopishibdida bir pech shim yuqori qarab yurib ketibdi qarasa qutlab ketgan ekan chollar bechoralar man ko'p o'zim e'tibor beraman kampirga qarab kampir orqamda qol san ketib qolsang xor bo'laman deb eshitib qolasiz haqiqatdan ham chunki cholni qizi ham kelini ham eplolmaydi kampir o'rni bo'lakcha kampirni hatto so'nggi daqiqada yotgan paytda ham kampir deb qoladi kampir ham miltiqni o'qida tayyor ha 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 mana man ha ha nima deysiz esiga tushib qolibdi bolam ne'matda 150,000 pul bor olinglar ne'matda tur ne'matga yugur tez olib kel malakasiga kerak ekan de hali o'lgani yo'q yana kimda bor samatda ham ikki qaytishda samatga kir darrov olib kel uni ololmaymiz malakasiga kerak ekan deb ayt yana kimda bor ahmadga 500,000 beringlar debdida ahmadga 500,000 beringlar desa kampiri suv olib kelinglar alaqsirashni boshladi yana baxtimizga otalarimiz onalarimiz bobolarimiz momolarimiz sog' bo'lsin to'ylarimizga bosh bo'lursin endi shunday ulug' kunda ustozlar izidan degan yozuvni ko'rgandan keyin xohlaymizmi yo'qmi hamma ko'z o'ngida ustozini bir baribir eslamay iloji yo'q man ham o'tirib ustozim Hojiboy Tojiboyevni eslab turibman o'rtoqlar endi u kishini gaplarini gapirish qiyin man doim aytamanki Hojiboy akani gapini aytish uchun kamida Hojiboy akani basharasi bo'lishi kerak odamda man masalan ko'p gaplarni masalan man ham bilaman o'zbek kulgili gaplaridan masalan shu eshitib qolamiz uyda kim bor desa abda kampir o'tiribdi 5-6ta nima qilyapsiz hammani haligi qulog'i kampirni og'zida deydi tasavvur qilyapsiz hammani og'zi kampirni qulog'i yoki aytadiki etikdo'zga borib aka mana bu tuflini bir ko'rib bering desa etikdo'z bunday olib qaraydida bu tuflingiz odam bo'lmaydi deydi qarang man kulmayapsizlar man aytsam Hojiboy aka aytsa kulardilaring yoki aytadiki faloncha xotinini uribdi deydi nomard o'zini xotinini uribdi deydi nima qilsin qo'shnini xotinini ursinmi o'zini xotinini uradida lekin erkak kishi besabab urmaydi a erkak bahonani topadi kak palojinni bo'yniga qo'yadi ana undan keyin qo'yib qo'yib xotin ham 7 metr uchib ketadi qochmaydi xotinlarimiz qaytib keladi ur ur qo'ling sinsin ur deb kelaveradi xotin o'ldirib qo'yaman qoch ur oxiri chidolmay otasiniki ketib qolgan ekan otasi tushungan odam ekan ya qizim o'zidan o'zi erkak urmaydi bir sabab bahona bor bor 3-4 bolang bor o'zing bilan o'zing tinch deb qaytarib yuboribdi zo'r kelgandan keyin qilar ekanda yangam kelib uyni shunaqangi paryadi qilibdi ey eri uyga kelib o'zini uyini o'zi tanimay qolibdi ya man birovnikiga kirib ketdim adashib chiqib darvozaga qaratganmish o'zimni uyim ya butunlay boshqachaku bugun bugun tayyorgarlik boshqacha bugun janjal bo'lmaydiganga o'xshaydi a xotin suv mana suv debdi bu suving sovuq janjal izlayaptida mana issiq debdi issiq desa mana normalni 3 obdasta suvimish ey yangamni yelkasi sochig'imish ya xotin bugun podgotovka voyenniku bugun janjal bo'lmaydiganga o'xshaydi a lekin baribir tayoq yeysan debdi bahona qidirib uyga kiribdi xotin ovqat olib kel mana ovqat mana kechagi debdi mana bu qo'shniniki qo'shninikini ham ye debdi qo'shib debdi xotin baribir tayoq yeysan debdi bahona qidirib hovliga chiqib ko'zim molxonaga tushibdi endi molxonada nima ko'p bahona ko'p to'g'rimi molxonaga kirsa bir 8-ta qo'yi bor ekan u 8-ta qo'y bir qator mo'ylab turgan emish qo'ylar bir kasal qo'yi bor ekan yo'taladigan u ham yo'talmasdan mo'ylab turgan emish u ham qo'yga qarab qanday desa qo'y yaxshi debdi sog'liq desa mo'ylab qilibdi bunday qilolmaydi mo'ylab qilibdi bahona yo'q bahona izlab uyga kiribdi xotin debdi svetni yoq debdi yoqqan ekan o'chir debdi o'chir debdi yoq o'chir yoq o'chir kimga signal qilyapsan deymish yana navbat Bekmurod akamni keling keling Bekmurod akamni shogirdlariga
Bugün Bekmurod akam shogirdachi yana bir ajoyib do'stimiz. Bu yigit ancha shakllangan, ancha muxlislariga, o'zini yaxshi qo'shiqlariga rahmat savob bo'ling. Rahmat. Rahmat, rahmat. Rahmat. O'zi bizda Hasanboy Gulbozorga aloqamiz bor. Так что bemalol beraveringlar, bu uvol bo'lmaydi. Bekmurod aka endi bilmayman, bizniki joyi bor. Qaynonangizga rahmat. Qaynana deganda futbolda birinchi taym tugagandan keyin e'lon qilibdi. O'rtoqlar, surpriz. Mana Jigulini ko'ryapsizlarmi? Kim qaynanasi bilan kelgan bo'lsa, mana shu shunga debdi. Jim-jit bo'lib qolibdi. 20 ming odam hamma pechanasi ko'rayotganmish. Onajon, bir marta kerak bo'ludingiz, yo'qsiz. Onajon. Yo'q, boraga bir yigit mana, men onajonim bilan kelganman. Qaynanani yelkasiga qunroq bo'lib kelayotganmish. Qaynana ham tushib ketaman, yana tikib turib olib bo'lib kelib, qarasa haqiqatdan qaynanasi yemishey. Qo'yilmalay. Shunchalik yaxshi ko'rar ekansiz, mana futbolga ham olib kelibsiz desa, qanaqa muhabbat. Adashtirib ketaman deb olib keldim deymish. Qarang, omad top kelyapti. Bekarga o'zbek qaynonani ikkinchi ona deb atamaydi. Baxtimizga onalarimiz doim sog' bo'lsin. Xo'sh. Endi navbatdagi shogirdni taklif qilamiz. Bu yigit meni shogird. Umuman shogirdaga doim aytamanki, shu sahnada qiziqchilik qilinglar deyman. Bir xillar bor qiziqchilarimiz hayotda ham qiziqchilik qilaveradi. Ko'chada ham, to'g'ri kelgan joyda qiziqchilik qilaveradi. Men ham boshda qilardim, bitta voqeadan keyin umuman faqat sahnada qiziqchilik qiladigan bo'lib qoldim. Voqea shundayki, meni bir sherigim bo'lardi, u qolib ketdi qishloqda. Yaxshi ham qolib ketdi, beda bo'lganda haligacha ikkovimiz ham kaltaga bir narsa bo'lardik. Qoldi u qishloqqa. Shu endi biron bir qiliqlari, bir gaplari. Bir kun otam endi hoji buva 80ga kiryapti. Meni o'zicha endi otamni oldida uyaltirmoqchi bo'ldimi? Otamga qarab hoji buva, bu hozir ham Ortiqboyni yenasini olib yotasizmi? Savolda qarang. Otam ham gapchil odam, nima qaradi, nima qilay, seni enangni olib yotayinmi dedi. Rahmat. Shunday bir davra-davronda yashayapmiz. Yaqinda mana mart oyining oxirida xabarlaringiz bor, ozgina sovuq bo'lib, qor bo'lib, ozgina mevalarimiz ziyon ko'rgan joyi bo'ldi. Ba'zi bir kishilar xafa bo'lib, shu nima qilgan joyi ham bo'ldi. Men aytdimki, o'rtoqlar, mana Amerikani Arkanzas shtatida bir to'fon bo'lib, bir 200 ming odamni hayotiga zomin bo'ldi. Baloda edi, nima deysiz endi bu? Mana Chilida bir vulqonning ko'zi ochilib ketib, butun xalq shaharni tashlab chiqib ketyapti. Baloda endi, nima deysiz? Bizga kelgan balo daraxtga urdi-ku, siz bilan bizga hech narsa qilmadi-ku, to'g'rimi o'rtoqlar? Ha, shu endi gap mevada bo'ladigan bo'lsa, u mevani shunaqa hozir tadbirkor yigitlarimiz bor. Kerak bo'lsa mevani bor, o'ziku o'zi enasini olib kelib dasturxonimizga qo'yib qo'yadigan yigitlar bor. Ha, to'g'rimi? Ha, shu tadbirkor deganda hozir juda tadbirkorlik rivojlanib ketdi, xudoga shukur, men qoyil qolaman. Bir yigit injener ekan, ishdan bo'shab, nima qilsam ekan deb kelayotgan ekan, ko'chaning chetida yozilgan yozuvni ko'rib qolibdi, xususiy klinika arendaga beriladi. Shuni olaman, men ham xususiy tadbirkor bo'laman deb olishga qolibdi-yu, o'ylab qolibdi, men injener bo'lsam, bu klinika bo'lsa nima qilsam ekan? Oxir aytdi, klinika klinikaligicha qoladi. Faqat shunday baraka arendaga beraman degan yozuvni orqa tomonini o'g'irib 50 ming bilan davolab qo'yaman. Agar davolalmasam 50 mingni 100 ming qilib qaytarib beraman deb yozib yopishtirib qo'yibdi. Bir doktor akamiz ishdan ketayotgan ekan, yozuvni ko'rib, kakraz 50 ming pul bor, 100 ming qilishim kerak edi. Shuna 100 ming qilib chiqay deb kiribdi-da, 50 mingni ber. Mana uka, senmi davolay degan? Men o'sha 50 mingni. Bir hafta bo'ldi, shu taham sezmay qoldim uka. Achchiqni ham bilmayman, shirinni ham bilmayman. Nima qilay uka desa, 50 ni olib hozir davolaymiz-da aka, mana hozir hamshira 6-chi shishani uzating debdi. 6-chi shishani uzatgan ekan, ozgina quyib qara, iching desa, hali bir xo'p ichib, pu, benzinku bu. Sara, tam sezish joyiga keldi. Ikki kun uxlamabdi bechora hali vrach. Ikki kundan keyin alam bilan kelibdi o'zini, mana uka, 50 ni, men xotiram ketib qoldi uka. Hech narsani eslolmayapman. Xotira chatoq uka desa, davolaymiz aka, deb 50 ni sanab cho'ntagiga solib, hamshira 6-chi shishani bering. Desa, hali va ichida benzin bor uni. Desa, ana xotira ham joyiga keldi. Bir hafta uxlamabdi, bir haftadan keyin o'zini ko'rlikka solib kelibdi. Qanisan uka, men mana 50 mingni olib ko'zim ko'rmay qoldi uka desa, 50 mingni sanab, aka uzr, biz ko'zni tuzatolmaymiz, mana 50 mingni 100 ming qilib qaytaryapman deb bersa, haligi pulni olib 50 ming kubo. Ana ko'z ham joyiga keldi deymish. Ana shunaqangi tadbirkor yigitlar ham bor. Uni ustiga bizni yigitlarimizni maqtasa arziydi, yana bir jihati judayam bardoshli, chidamli yigitlarimiz bor.
Yaponiyaliklar bir xolodilnik o'ylab topibdi, 100 gradusga sovutar ekan. Sinab ko'ramiz, xohlovchilar bormi desa, bir fransuz yigiti mana menda debdi. Nima qilish kerak desa, bir shisha vino, bitta jonon sherik, bemalol deb kirgizib yuboribdi. 20 gradusga chidabdi bechara, och, jonon ham muzladi, vino ham muzladi. Yana bormi talab qilsa, ingliz aytdi, mana men bir butilka viski, bitta gentleman kirgizib yuboribdi, 30 gradusga chidabdi. Och deb u ham chiqibdi. Yana bormi desa, o'zimizdan bir yigit o'tirgan ekan, mana bizda talabgor. Nima qilish kerak desa, bir yashik aroq debdi. Bir yashik aroqni qo'ygan ekan, boja, aroqni oling, ketdik. Bojasi bilan kirib ketibdi vey. 80 gradus bo'pti ham jim. 100 bo'pti, o'lib ham qoldi shu ikkita boja. Deb bola yapamda ochib qarayman desa, ichkaridan bojadan tasi qachat. O'zi shundoq ham sovuq eshikni ochib yaxlatganini qarang, boja. Deymish. Botir yigitlarimiz bor, faxrlansak arziydigan, haqiqatdan ham. Ey, zooparkda ayiq qafasdan chiqib ketibdi. Hamma tumtaraqay qochgan, bir yigit o'zi ham 1.5 metr keladigan hali mujikchalar biladi-yu, mikro mujik. Ey, turgan emish. Ayiq o'shanga qarab kelaveribdi. Hamma qochgan, mana turgan emish u. Qimirlamay turibdi. Arg'im, ayiqam shuni kelibdi-da, bir uch qadam qolganda haligi ayiq pop yiqilibdi. Hali axrona kutib turgan ekan, tappa bosib ayiqni bog'lab qafasga tiqib turib axronani boshiga kelib, hali yigitga qoyilman uka vey, o'zing muncha bo'lsak ham yuraging mana shuncha ekan, man qoyil qoldim uka, vey, mana shu gavda bilan sani o'rningda man bo'lganimda nima qilib qo'yadim debdi, qilib qo'yadim debdi. Desa hali yigit, aka nima deb o'ylaysiz, ayiq nimaga sirpanib yiqildi deymish. Endi yigitlar haqida gapirib, qizlarimiz, ayollarimiz haqida gapirmasak manimcha noto'g'ri bo'ladi. Mirzo Ulug'bek yozgan ekan, ayol tushunilishi qiyin bir kitob. Goha ko'rib uni zarli muqovasini mazmunidan voqif bo'lmay ofarin deymiz. Vaholanki, necha istonlar bor uni varaqlarida deb. Haqiqatdan ham ayollar, sizlarni sevamiz, lekin tushunishga harakat qilib, baribir tushunib bo'lmaydi avi. Yumuq tushunish qiyin. Bog'chadagi 6 yashar qiz dadasiga qarab, "Dada, bundan keyin meni bog'chadan olib ketganda kelsangiz, ichmay keng." Ha nimaga qizim desa, uch safardan beri ichib kelasiz, man qolib bog'cha opani olib ketyapsiz. Deymi? Baxtimizga sog' bo'linglar, kulamiz, hazir qilamiz, lekin erkaklar bir kecha uyga kelmang. Bola uxlaydi, chaqa uxlaydi, kelibsa uyni qo'riqlaydigan it ham uxlaydi. Lekin bechora ayol uxlamaydi, to'g'rimi qizlar? Ertalabgacha yurib chiqadi hovlida, qo'lida o'xlovi bilan. Kesa shoshib qolmay deydi-da. Jukil olmasa ittirab qo'ng'iroq qilib izlaydi, kimdan so'raydi? Halarga ham tovoq jo'ralardan so'raydi, to'g'rimi? E, xo'jayin kelmadi-ya. Erkaklarda bir odati bor, jo'rasini aybini yashiradi-ya. Kelin bekor xavotir bo'libsiz. Bu kecha achyot qiluvdi, kech bo'lib qoluvdi, yeringiz manikida. Ikkinchisiga telefon qilsa, kecha ko'proq ichib qo'ygan ekan, yeringizni men olib qoluvdim, manikida. Uchinchisiga telefon qilsa, kelin avtobus bo'lmay qoldi, yeringiz manikida. Uchta erkak padriyat yering manikida desa, ayol ishonadimi keyin? Mana yashang ishonmaydi. Dardi ichiga sig'may bechora xotin dugonasiga telefon qildi. Dugonajon, erim kelmadi. Uchta do'stiga telefon qildim, sizib olish. Uchovi ham yering manikida deyapti desa, dugonasi aytibdi, ishonmovi ifloslarga yering manikida debdi. Men qoyil qolaman ayollarimizga. Ayniqsa qishloqda ayollarga qoyil qolaman ey. Bilmayman bularda antennasi qayga ulangan. U Toshkentda yashab, Toshkentda nima gapligini borib qishloqda eshitib kelaman deb ey. Qo'yil qolaman ey. Yo'q, qanday u ish o'tirib oladi, hamma narsani biladi. Shunga qishloqda ayollarga bag'ishlab bir hazil qo'shiq qilaman deb niyat qilib yurdim. Endi o'zimiz ham qishloqda chiqqanmiz, qishloqda farzandimiz. Shunga Ahad qayin bir she'r yozib berdi-da, kichkinagina bir hazil qo'shiq paydo bo'ldi. Bu qo'shiqni musiqasini biz haligi qozoqlarda Qizil o'rik degan qo'shig'idan oldik. Men nima uchun buni aytayapman? Bizda xalqimiz 4-8 usulda o'ynashga o'rganganda, qozoqlar 2-4 usulda o'ynaydi. Shunga mabodo raqsga tushadigan bo'lsalaringiz konsultatsiya bo'lsin. Demak, qishloqdagi xotinlardan so'rash kerak. Ketdik. Demas ertak shunchaki gap emasdir bu
sizni hozir ashulayotganingizni ko'rib o'zi bitta savol bo'lyapti. Nima uchun Ortiq Sultonov o'sha sahnani burchagida turib ijro qilyaptilar degan savol ham bo'ldi. Men endi aytmadim nima deganimni. Oldingi yil yozda narada yotib o'tkazdim konsertda. Bu yil o'tirib keyingi yil turamanda. Keyin Ortiq aka, hozir ashulangizni ko'rib bitta hazil ashula qilgandim, shuni aytib beray. Kimni ko'raman bugun qo'shiqchi degan. Xo'p desangiz. Ha, rahmat. Men tushundim. Xo'sh, shogirdlarga navbat beramiz. Yoshlar telekanalida Mutoyiba degan ko'rsatuv mana 3-4 kun bo'ldi bu ko'rsatuv muntazam bo'lyapti. Shu ko'rsatuv ijodkorlari bular Samarqandda ijod qilishadi. Yaqinda Samarqandda konsert ham berishdi. Men repertuarini ko'rib shu bitta nomerini tanlab sizlarga ilinmoqchi bo'ldik. Shuni hozir ijro etib berishadi. Demak, olqishlar bilan ularni qo'llab turishlaring kerak, chunki bular ilk bor bu sahnaga chiqyapti o'rtoqlar. O'zimizni farzandlarimizni haligi qo'llab-quvvatlaganday qo'llab-quvvatlab qarsaklar kulib qo'llab turmasalaring bular o'zi hayajonda turibdi hozir. Demak, Mutoyiba guruhi Kampir yo'qoldi intermediyasi bilan marhamat. Assalomu alaykum. Ha, so'z yaxshimi? Yo'q, u taniysanmi buni? Yo'q, tanimaysanmi? Yo'q. Yo'q, biz buni yonidabda sherigi ham bir Qorachadan kelgan. Ha. Ha, zo'r bolalar bular. Yo'q. Yaqinda bizni qishloqqa borib, iko Fahriddin Boltayev bor-ku. Arav, rahmatli Isonboyni bolasi. Ha, o'shanikida qarsillatib iko tomini tunukasini qoqib berdi. Zo'r bolalar bular. Yo'q. Ko'rib ketdilar, bu qishloqqa o'tdilar, men ham yaqinda molxona qurmoqchiman. Tomini yopib berasizlar. Uzr, bir minut, bir e'lon. Yo'q, bemalol. Faqat tezroq bo'lar, kansib bo'lyapti, tezroq. So'radingmi? Ha, aytgancha to'xta. So'ra. Ha, so'rayman. Diqqat, diqqat, qidiruv. Kampir yo'qolgan o'rtoqlar. Vahima qilma. Alohida belgilari. Kampir. Nafasingni yelasin, nima deb vahima qilasan? Yo'qoldi dedim. Kampirim yo'qolgan yo'q, kampir shu yerda o'tiribdi. Zaram konsertga keluvdik. Mana eshikdan kirayotganda shu nosimni tuplab kelaman deguncha ichkariga kirib ketdimmi yo tashqarida qolib ketdimmi topolmay qoldim xolos. Ha. Keyin mana u jo'ram kelib qoldi. Bu meni sinfdoshim bu. Maktabda birga o'qiganmiz. Bu shaharga kelib o'qish o'qib mana shu yerda qop bir qaysidir institutda domilla bo'lib muallim bo'lib qolib ketdi. Ha, biz endi qishloqda bir kichkinagina cho'poncha. Ho'v, 5000 tagana qo'ychamiz bor. Ho'v. Qayerdanligimizni ham ayt. Ha? Qayerdanligimizni ham ayt. Tumanim Qo'shrobot, tog'lar orasi. Vatat. Konsertga kelib yo'qolib qoldi bolalarning onasi. Ha. Bu Qo'shrobotliklar yo'q joyda o'zi yo'q ekan, qarang, shu yerda ham Qo'shrobotlik bor ekanda. Yo'q, biron joyda yo'q joyi ham bormi Qo'shrobotni? Mana. Ya qayerda yo'q Qo'shrobot? Qo'shrobotliklar oyda yo'q. Nimaga? Chunki oyda foyda yo'q. Kelmay qara. Ha. Kampir yo'qoldi, vahima qilma, shu yerda o'tiribdi, qayerdadir. Otini aytib chaqir bo'lmasa? Kampir, zaldamisan? Otini aytib chaqir dedim. Ha, otini aytib. Shodimurod. Oy, Shodi deyman. O'qimagan. Kampiring erkakmi? Kampirim erkak emas, qishloq deb kampirni katta farzandni oti bilan chaqiramiz-ku. Ha, esim qursin, esim. O'qigan. Yana chaqirib ko'rchi. Shunda o'tiribdi o'y. Ho'v, men qara. Ha. Shu otini aytding, mana qaramadi. O'zing bilsang, yaqinda kimdi, izlab ko'r, qara shu. Ko'zim gazlamayapti-da. Ay, bu ko'zing ham ketgan, bo'lay. Qara, yaxshilab o'tirgan bo'lsa top. Mana shu tomondami deyman-da. Qayerdan bilasan? Shaqa qarasam nervim chiqyapti-da. Qara bo'lmasa, ke. Aytdim-ku, mana shu tomon deb. Mana.
Endi yosh o'tgandan keyin erkak bilan ayolni farqlay olmay qolar ekansan o'zir. Yaxshilab qara. O'zi ham o'xshar ekanda. Nima, kimga? Bizda kambirgina soqol mo'ylovdi hisobga olmaganda. Qara yaxshilab qara. U soqol mo'ylov degan narsa yo'q-ku bu erkakda. A bizda kampirda bor. Ana do'ngni biroq chaqiryapti imlab mamday qilib. Kim qo'l ko'tarsa ketaverasanmi? Balkim qo'l ko'rganib qolganmisan deymanda. Nima qilasan endi? To'xta, boray qara. Mehriga muhtoj bitta yarimtasi chiqib qolar. To'xta. Ha. Chiqalmaysan u yoqqa. Balal u yoq, motoring tortmaydi. Yo, borish kelishni qoplasa, emaklab bo'lsa ham borib kelaman, nima? Yo'q, yo'q. Boshqa yo'lni topamiz. Qanday yo'lni topasan? Topaylik shuni. Kampiring. Menimcha sendan nedovolni. Не может быть. Не может быть, да, е? Мага недовольный был, ада. О, мехер бермегандр сан. Мана мен. Той боладым, байрам боладым, соугалар кыламан, туғылган күлларда тортлар обереман. Киналыга гап өзімізді кию, харар заман илхам кегенде, юздан битте ярымта өпіпам койаман, да, е? Ха-ха. Сен демага шындай кымайсан? Men bitta yarim deymiz, men ikki tiyim o'paman-u, a seni kampiringni o'psam, sen xafa bo'lasan-da. Bo'ldi, kim tur? Ha. Hozir mana alohida belgilarni aytamiz kampiringni. Xo'sh. Keyin telefon nomeringni beramiz, shu ko'rgan bilganlar telefon qiladi senga. Ayt alohida belgilarini. Alohida belgisi yo'q uni. Belgi qo'yishga ulgurmaymiz ham. Mayli, amallaymiz. Diqqat. Hurmatli birodarlar, mabodo birorta bir adashgan kampirni ko'rib qolsanglar, 999-09-81 telefon raqamiga telefon qilinglar. 93 kodi. Ana, bo'ldi, ketdik, yur. Ketmaymiz, men topmasam ketmayman. Men kechqurun ana kampirimni boshini hidlab yotmasam uyqum kelmaydi. Unda yo'l olsan. Ha. Birikiga yur, qatig'ini xaltasini beraman, hidlab yotasan. Nima deganing bu? Meni kampirim qatiqqa bosh yumaydi. Ha! Meni kampirim shouldirni shoulders qo'yadi. Nima? Shouldirni shoulders. Shouldirni shoulders emas, o'qimagan head and shoulders. Farqi nima uni? Ikkovi ham bitta bochkadan solingan bo'lsa, ichi bir ko'ni. O'shanchir kampirimni boshidan shampunni hidi kelib turadi-da. Ha! Unda mana menikini hidlab yot bari. Nima deganing u? Menam shu hedni shouldersga boshlayman, qara mana qanday. Ne, qo'ysang-chi, nimalar deyapsan? Voy. Tanishlikmi? Yordam, yordam. Oyog'ing tomir tortdimi? Tomiri tortdimi, nimadir tortdi. Voy. Voy. Astag'firulloh. Ha? Telefoning vibratsiya degan-ku. Ushlab. Xudoga shukr. Yaxshi ham, agar telefon vibratsiya bo'lmaganda oyog'imdan jonim chiqib ketar ekan. Kampir? Ko'tar. Da. Nima deydi? O'zingiz qiling deyapti. Konechno, o'zing qilasan-da kampirim qilmaydi-ku. Svyaz yaxshi emas, teparoq ko'tar. Ko'tar! Ko'tarlayverma! O'zi, telefoning qanaqa telefon? Bizning telefon Samsung Salahi 4. Nima? Samsung Salahi 4 deyman. Salahi emas, o'qimagan Galaxy. Telefonim zo'r menda. Yo'q-a? Ha. iPhone 6. Nima? iPhone 6. Shesterkami? Ha. Ey, qara zo'r telefon ekan, qara udobni, birinchi bosadigan tochkasi yo'q, joyini sipolaydi. Bosadigan tochkasi yo'q, mana qaranglar mana. Bizda kampirga o'xshar ekanda. Zato antenna beton, ay kampirning nomerini qayerda topamiz? Yoz, 94 lik. Aha. 418. Aha. 18. 18. Ha? Kampirni qurtoyma deydi-ku. Chali kurutoy. Vaqat. Hozir mana. Ketdan. Ha? Kampirning nomeri menda bor ekan. Nima?
kecha bizni kampir telefon qilgan, ey, shunda yozib qo'ygan, ey. Qara, hali gaplashaman sen bilan. To'xta. Alo. Alo. Da, men gaplash. Alo, Sapura. Qaydasan? Men cholingman. Qaysi do'konda? Qimirlamay tur. Bo'ldi, qimirlamay tur. Bo'ldi, bo'ldi, topildi. Ha, men. Aynanlar ulug' rahmat. Sog' bo'ling. Kampir topildi. Ana tashqari do'konda spray ichib o'tirgan ekan. Spray, to'xtamay gulim davolaymiz. Tezroq keling. Bu birinchi sharti, ikkinchi sharti qiziqchi bo'ladimi, san'atkor bo'lgandan keyin odamlarni hayratga soladigan bir o'ziga xos bir narsa topish kerak. Hozir sahnaga taklif qiladigan shogirdimiz meni nazarimda shunday bir yangilikni uchqunini topgan. Bu sizlar bilan birgalab sizlarning duolaring, olqishlaring bilan nasib bo'lsa bir katta bir san'at asariga aylanib qolsa ne ajab. Demak, kutib olamiz. G'ulom Shovshuv. G'ulom Shovshuv. Qashqadaryo bormi? Rahmat, men Samarqanddanman. Navoiyliklar ham bor. Yo'q ekan. Hormanglar, assalomu alaykum. Sizlarni ko'rib turganimizdan bahoyatda xursandmiz. Qarang, hayajon bosatdi baribir. Katta zal. Ustozga aytdim, ustoz dedim. Birinchi to'y tushyapti, xizmat tushyapti. Shu xizmatga boryapman. Bir chiroyli gapni aytib yuboring, boraman deb qoyil qilib kelay desam, ustoz aytdi, qanaqa to'y? Kelinki yo'q to'y ekan dedim. Bo'lmasa boringda salomalikdan keyin shuna qarab mana shu kelin kiyovga qo'chqorday o'g'il tilamayman deb pauza qiling dedi. Hamma hayron bo'lib sizga qaraydi. O'sha payti arslonday o'g'il tilayman desangiz qarsak bo'lib ketadi dedi. Yoqdi menga. Bordik. Salomalik qildik. Xaloyiq mana shu kelin kiyovga men qo'chqorday o'g'il tilamayman deb pauza qildim. To'yxonada svet o'chib qoldi. O'shandan buyon G'ulom Shovshuv laqabini oldik mana. Qarang. Har bitta kulgu odamni o'zi ishtirok etsa yana ham qiziq bo'lar ekan. Latifa ham shart emas ekan. Bugun voqealar qiziq bo'lar ekan. Hozir men sizlar bilan birgalikda ish qilaman. Bir ustozlarimizdan biri aytgan ekan, bu hayotni o'zi teatr. Undagi yashovchi insonlar aktyorlardir. Agar kimdir sizga men aktyor emasman desa, bilingki u shak shubhasiz aktrisa. G'ulom Shovshuv. Aka, shang buni. Shang. Oling shu qaniga qo'rqmang. Mana. Qarsak bo'lsa mana bitta davolda. Qani? Birovlar o'ylaydi, tayyorlab qo'yibdi deb. Yo'q, men o'rtaga ham boraman kerak bo'lsa. Aka, assalomu alaykum, yaxshimisiz? Assalomu alaykum, yaxshimisiz. Balandroq gapiravering. Bemalol qo'rqmang. Bu mikrofon. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Qayerdansiz? Qashqadaryo viloyati Chiroqchi tumanidanman. Oho. Qashqadaryo. Nima ish qilasiz aka? Tadbirkor aka. Yashang. Tadbirkorlikda har xil turlari bor-da, to'g'rimi aka? Nima, qaysi tur, qaysi sohasi bilan? Shu kiyib yurgan ishimiz, ko'ylagingizni sotamiz aka. Yashang. Nima qilar ekan? Kiyim kecha sotar ekan. Ko'ylak shim sotar ekan. Ha ha ha. Shim nech pul aka? Shim 70 ming, 80 ming turadi aka. Shu atrofida. Ko'ylak nech pul? 30 ming. Va kiyib yurgan ko'ylagingiz 15 ming so'm turadi aka. Aka, siz unaqa ish qilmang aka. Ko'ylakni ozgina ko'tarsangiz ham shimni tushiring lekin aka. Ayollardan izlab topaman. Endi bu men to'g'risi aytsam tavakkal qilib chiqadigan nomer bizniki. Kelaversa mana boshqacha qaraveradi mana. Birinchi qatorda mana qarang, tur, beravering Luboyga, beravering Luboy sizga. Nima qilaman? Birinchi qatorda qayt, aktiv ayollar o'tiribdi. Opajonim, assalomu alaykum. Shen Sovet. Shen buni. Shen. Yo, o'zingiz. Polvon opa, o'zingiz. Assalomu alaykum opa, yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Yaqinroq ishlang. Xo'p. O kulmang. Siz ha? Gapiring. Shamol. Tayyormisiz opa, boshlaymiz ha? Boshlang. Pochcham bormi? Xudoga shukr. Ayo, so'rayapman.
Xudoga shukr. Xo'p. Pochcham ishdan kelyaptilar, siz qana qilib kutib olasiz? Qana qilib kutib olar ekan? Shu qiziq sizga, pochcham kelyaptilar. Pochcha rolida men o'zim kelaman. Menga bironta bir ana doppimi bironisi yo'qmi? Qani, kimda bor? Shapka, papka yo'qmi? Sal o'xshatish. Qani, kimda bor? Shapka. Ish, shapkani so'mkaga solib qo'yibdi bular. İşten geliyaptı Potcam. Tayyar mısınız? Tayyar mısınız? Tayyar. Bay bay. Etken de ne madem çakırdı sizde? Potcam. Ay canısı. Halda da. İyi. Potcam geliyaptılar. Hırsal, kayfiyatı zor. Kanı kutu olasın. Tık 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 tık. O da kemese gerek ya. Hop. Oy canısı. Assalamu aleykum. Ve aleyküm selam. Oy canısı, yaxşı mısınız? Lappede de canısı, yaxşı geldiniz mi? Bu kişi urgat durup siz gelme, sizinle iki tane diyeyim ben. Yakın yoksa balan balan yapırayım. Ama bunu ben kulüp kutu alıyor, tınçlayayım mı oy canısı? Sizi kuru kızım. Meni ko'rib xursand bo'lib ketibdilar. Ana endi, ana endi. Yana o'zgartiraman. Pochcham oylik olib kelyaptilar. Juda xursandman. Har safargi oyligidan 1 million ko'proq-da. Qani o'shani qana qilib berar ekan? Oy jonisi. Oy jon, o'tib ketdi to'xtang. Tinchlik, mo buncha xursandsiz bugun dada jon. Oylik oldim. Qani? Yosh bolalar o'ynaydi, mehmon, mehmon. Mana shu oylikni sizga bersam, nima qilasiz, oyisi? Bozorga boraman. Oylikdimi? Ha? Juda niyatlar ko'p, bozor bor. Niyatlar ko'p, bozor. Balan gapiring. Juda ko'p. Juda ko'p, ha? Endi yana o'zgartiraman. Pochcham ichmaydi, ha? Pochcham o'rtoqlari bilan choyxonada choyni o'rniga salgina huplab qo'yibdilar. Qani kutib olasiz, uyga kirgizasizmi yo'q? Olimtoy, Canımı yem tigidi de o'zi. Har kuni ichib kelamiz deyman. Zor bo'ldim. Turing, bundan ham ikkita seping. Eshikni och. Ay, eshik qayda o'zi? Ochish. Keling, dadajon, keling. Qish kelibsiz, keling. Dadajon, keling. Uyga qo'yasiz? Hech kompyuterga gapira olmaymiz, jim turamiz. Bundan ham qiyinrog'i. Tasavvur qiling. Xiyobonga chiqdingizmi? Bozorga chiqdingiz deylik. Pochcham komandirovkaga ketgandi. Aldab ketgan ekan, begona bir qizni qo'lidan ushlab yurgan ekan. Ko'rib qoldingiz. Har bitta ayolda rashk bor, to'g'rimi? Menga bitta begona xo'p, uzr. Keling, baqsin, keling, keling. Bitta qarsak chalib qo'ying, keling. Keling, baqqa. Maylimi? Keling, keling, keling. Aktyorlik. Demak, begona ayol bilan ko'rib qoldingiz ko'chada. Vaziyat juda keskin. Ishlab oling, ishlab oling. Ya bu kishi ham tayyor turgan ekanim. Hey! Keling. Yoqdi, yoqdi menga. Lekin uncha osilib olmangda siz ham, ya? Orqada 2 soatdan beri tikka turibman, oyoq og'rigan. Tatang birinchi bandi sayr qilib yuribmiz-da, mana shu yuribmiz. Bilasizmi jonim? Yigitingiz emasmi bu kishi? Yo'q. Sizga o'xshab yigitlarimdan biri. Bu kishiga ham farqi yo'q ekan. Qaqqa yetaklasam ketaverar ekan. Keling, o'tib ketyapmiz endi, qarang. Bitta ko'rib qolamiz, tasodif ko'rib qolamiz, xo'pmi? Mana. Bilasizmi, yaxshi qiz. Men bevaman. Qaqqa ras shunaqasi kerak edi. Xursand bo'lyapman. Siz shu ayol bilan ketayotganingizdan. Men juda xursandman.
ben sizden emas bu kişiden korktum. Ulan şov şov.